Assalomu alaykum, hurmatli qadri baland zamondoshlarım. Bormisiz, omonmisiz, sog' salomatmisiz? Bugun 22-iyun 2026-yil, haftaning birinchi kuni dushanba. Yana sizlar bilan yayında Kozboy Rozmetov. Aziz zamondoshlarim, bugungi mavzuyimiz ong, ruh, qalb, tana va ruhiyat tarbiyasi, hissiyotlarni mashq qildirish bo'ladi. Xo'p, boshladik azizlar. Kasallik tog'. Sog'ayish qo'rquvlarga to'la qorong'i daralardan o'tib cho'qqiga olib boradigan yo'l. Qachonlardir sizga qo'yilgan tashxislar haqida unuting. Qaysidir a'zo og'riyotgan ekan, bu nosozlik, demak butun jismingizda bor ekani haqida sizga xabar beryapti. Nima uchun? Chunki siz unga xuddi ijrochiday munosabatda bo'lgansiz. Unga g'amxo'rlik qilmagansiz. Sizdagi har qanday xislat, har qanday xastalik vujudingizning siz yaratgan sharoitga moslashuvdir. Jismni davolash bitta xaptorini boshqasiga almashtirish degani emas. O'zingizni unga bo'lgan munosabatingizni o'zgartiring. Hissiyotlarni mashq qildirish, o'tilgan darslarni takrorlash. Asosiy mashqlar: issiqlash, jivrlash sezgilari bilan ishlash. Tananing past qismi kindikkacha iliqlik timsolini hosil qilamiz. Siz quyosh nur sochib turgan plyajdasiz, lekin gavdangizga katta soyabon tashlab turibdi. Quyosh ostida faqat oyoqlaringiz va qorningizdan pastki qismi toblanyapti. Yoki issiq vannada o'tirgancha xotirjamlikdan zavqlanyapsiz. O'zingiz uchun issiqlik timsolini izlab toping. U sizga issiqlik sezgisini hosil qilishingizda yordam beradi. O'zingizni majburlamang, zo'riqtirmang. Ozgina erinchoqlik bilan ishlang. Sezgini 30 sekund ushlab turib, mashqni 3 marta takrorlaymiz. Xuddi shu tarzda berilgan hududda 3 marta issiqlik sezgisini hosil qilamiz va ushlab turamiz. 30 sekunddan jivrlash sezgisini, keyin sovuqlik sezgisini rohatlanib ishlaymiz. Belingizgacha sovuq suvga kirdingiz va suvga tushish fikridan qaytdingiz. Qirg'oqqa qaytib chiqqaningizda esa birdan shamol esa boshladi. Umurtqa. Issiq sezgidan boshlaymiz. Tasavvur qiling, umurtqa pog'onangizning suyak qismi ichki tomonidan qiziyapti. Xuddi issiqlik umurtqa bo'ylab yuqoriga harakat qilayotgandek. Umurtqa pog'onasining bir qismidan ikkinchi qismiga tushib kelyapti, toki dumazg'agacha va yana yuqoriga ko'tariladi. 30 sekund. Isitish kengligi 10-15 sm. Xuddi shu tarzda jivrlash sezgisi, so'ng sovuqlik sezgisi bilan ishlaymiz. Shuni unutmangki, jivrlash sezgisini faqat ichki va issiqlik sezgisi va sovuq sezgilar oralig'ida hosil qiling yoki ular bilan birgalikda qo'shib olib boring. Qo'llar va yelka. Har doimgidek issiqlik sezgisidan boshlaymiz. Xayolan o'ng kaftimizda issiqlik sezgisidan to'plangan yumaloqchani 6-10 sekund ushlab turamiz. Timsolni yorqinroq tasavvur qiling. Kuchli qizdirayotganini emas, xuddi yoqimli iliqlik ich-ichidan istayotgandek. Uni xayolan qo'llaringiz bo'ylab harakatlantira boshlaysiz. Xayoliy issiq yumaloqchani siljitib kelayotgan barcha qismlar bo'ylab ichki nigoh bilan yaxshiroq ko'zdan kechirgancha yuqoriga qarab harakatlantirasiz. Bo'g'imlarga bir oz ko'proq e'tibor ajratgancha issiq yumaloqchani bilak, tirsak bo'g'imi, yelka bo'g'imi bo'ylab asta-sekin siljitasiz. Davomiga issiq yumaloqchani xayolan o'ng yelka bo'g'imidan chap yelka bo'g'imigacha o'tkazasiz. Sezgilar qaysi a'zolar orqali o'tishi, shu yerda nima joylashgani haqida o'ylamasdan ularni siljitishda davom etasiz. Issiqlik sezgisini yo'qotib qo'ymaslikka, xayolan yo'nalishdan pastga tushmaslikka harakat qiling. Yurak qismiga umuman yaqinlashmang. Harakatni chap yelka bo'g'imi orqali chap yelkaga, tirsak bo'g'imi orqali bilak qismiga, chap qo'l kaftigacha davom ettiring. Bir zum xayolan kaftlarda to'xtaysiz. Barmoqlarni uchigacha yaxshilab istasiz. Yengil o'qilab qo'yish ham mumkin. Orqaga qaytishda ham xuddi shu yo'nalish bo'ylab o'ng qo'lni kaftigacha kelasiz.
bir martalik siljitish, bu yo'nalishda siljitish harakatini 10 marta amalga oshiring. Keyin xuddi shu mashqni jimirlash, so'ngra sovuq sezgisi bilan ham bajaring. Jigar va buyrak tozalash mexanizmini ishga tushirish. Dastlab bu a'zolarning qayerda joylashgani haqida yaxshiroq tasavvurga ega bo'ling. Birinchi kun biz ularni faqat qizdiramiz. Jigardan boshlaymiz. Jigar o'ng qovurg'a ostida joylashgan. Xayolan o'sha joyga issiqlik timsolini yo'naltiramiz. Qalbimizning iliq taftini, mehrimizning g'amxo'rligini berib istamiz. Yoqimli, tinchlantiruvchi va shifobaxsh. Issiqlikni ich-ichimizdan his etamiz. Mana shu sezgini 30-40 sekund ushlab turishga harakat qiling. So'ng issiqlikni tarqatib yuboring. Shundan keyin jigar qismidan ich-ichingizdan yana issiqlikni hosil qiling. Uni 30-40 sekund ushlab turib yana tarqatib yuboring. Buni yana bir marta takrorlang. Endi xuddi shu tarzda buyraklarni qizdiramiz. Buyraklar orqa tomonda, beldan bir oz yuqorida joylashgan. Mana shu sohaga ichki nigohingizni qarating. Shu bilan birga bor mehringizni, muloyimligingizni, g'amxo'rlik va muhabbatingizni ham yo'naltiring. Xuddi shu tarzda issiqlik sezgisini 30-40 sekund ushlab turib qo'yib yuboring. Undan keyin yana 2-3 marta takrorlang. Ajoyib, ajoyib. Ko'rish va eshitish qobiliyatini sozlash. Kontaktsiz ginekologik automassaj dastur keyingi boblarda bayon qilingan. Bu dasturga kiritilgan eng qiyin mashg'ulot. Shuning uchun shoshilmang. Uni o'zlashtirish uchun ortiqcha 2-3 kun vaqtingizni qizg'anmang. Zarur bo'lgan eslatmalar. Birinchi mashg'ulot. Mashg'ulot paytida darsga aloqasi bo'lmagan narsalar haqida fikr yuritishni yoki o'z xatolarini tahlil qilish mumkin emas. Hammadan a'losi o'zingiz erishgan yutuq va g'alabalarga tayangan holda ishlang. Kattami, kichikmi farqi yo'q. Qalbingizda esa o'zingizga nisbatan minnatdorchilik tuyg'usini hosil qiling. Sizdagi his qilish sezgi darajasi tabiiy, o'ziga xoslikdan kelib chiqqan holda turli xil bo'lishi mumkin. Xuddi haddan tashqari yorqin suratlarni kutmang. Ba'zida g'ira-shira chizgilar ham ma'qul variant sifatida qabul qilinishi mumkin. Har doim e'tiborlilik va ehtiyotkorlik bilan ishlang. Haddan ortiq qizib yoki sovib ketishga aslo yo'l qo'ymang. 5-saboq. Bo'g'imlar mashqi. Xayolan nafas olish, hissiyotlarni mashq qildirish, issiqlik, jimirlash, sovuqlik sezgilarini hosil qilish va ularni berilgan tana qismlariga bo'ylab siljitish. Butun tanada issiqlik, jimirlash, sovuqlik sezgilarini nosog'lom a'zoga yo'naltirish, ularni jamlash, so'ngra ochib yuborish, ko'rish va eshitish qobiliyatini yaxshilash. Kimda bunga zarurat bo'lmasa, boshqa sog'lom a'zolar bilan ishlaydi. Chandiqlarni bartaraf etish, sinov ishlari, kontaktsiz ginekologik automassaj, issiq va sovuq sezgilar tomir devorini mashq qildiradi. Issiqlik timsoli ularni kengaytiradi. Sovuqlik timsoli dorayishga majburlaydi. Jivirlash sezgisi. Asab tolalarining sezuvchanligini faollashtiradi. Vujudimizning u yoki bu a'zolarda issiqlik, jivirlash asab tolalarining sezgilarini hosil qilar ekanmiz. Bu a'zolarda kontaktsiz ichki automassajni amalga oshiramiz. Vujudimizning u yoki bu a'zolarda issiqlik, jivirlash, sovuq sezgilarini hosil qilar ekanmiz. Bu a'zolarda kontaktsiz ichki automassajni amalga oshiramiz. Bu uqalashni ichki diqqatni jamlagan holda yoshlik va salomatlik to'lqiniga sozlab amalga oshiramiz, azizlar. Ushbu uqalash o'zingizda boshqa hech kim bajara olmasligi bilan noyob bo'lmay, balki bu mashq yordamida istagan tana a'zolaringiz burchagiga mo'rlashingiz mumkinligi bilan ham ahamiyatlidir. Azizlar, chandiqlarni yo'qotish, yosharish dasturini ishga tushirish. Shu sharq tabobati chandiqlarni yo'qotishga ming yillardan buyon amaliyotda qo'llab keladi. Chandiqning yoshi, teri osti sitilishi, jarohat izi ahamiyatga ega emas.
Yodingizda tuting. Teri nuqsonlarini bartaraf etishni juda xohlagan bironta shogird hali bu yo'ldagi mag'lubiyatga uchramagan. Chandiq mavjud bo'lgan hududni xayolan qizdirishni boshlaymiz. Yana yon tomondan, yuqoridan va ostdan uzunasiga, asosiysi ichki tomondan barqaror ichki sezgisini hosil qilgandan keyin issiqlik kuchini 2 barobar oshira boramiz. O'zimizni chegaralab turmaymiz. Tasavvurning bor kuchini ishga tushirgan holda ishlaymiz. Chandiqli hududda gulxon yonayapti deb tasavvur qilamiz. Bu olovda siz uchun endi keraksiz bo'lgan xunuk, qing'ir, qiyshiq va dag'al to'qimalarning bari yonib erib boryapti. Issiqlik sezgisiga jimirlash sezgisini ham qo'shamiz. Hamma eski narsalar yonib yo'q bo'layotgan olovni yanada yaqinroq tasavvur qilib, shu paytning o'zida chandiqning o'rnida mayin, sog'lom yosh hujayralar tug'ilayotganini his qiling. Issiqlik jimirlash sezgisini yanada 2 hissa kuchaytiramiz. Teringizning mayin, tekis, silliq, yoqimli, nim, pushti rangda jivirlab borishini tasavvur qiling. Bir paytning o'zida issiqlik jivirlash sezgisini maksimal darajaga yetkazamiz. Hosil bo'lgan tasavvurni bir muddat jadallashgan holatda ushlab turamiz. Bosh bu paytda tiniq, ravshan holatda bo'ladi. O'z holatimizni to'liq nazorat qilib turamiz. Formula shaklida bu jarayonni quyidagicha ifodalashimiz mumkin. I plus issiqlik plus issiqlik plus 2 marta issiqlik plus yana 2 marta issiqlik va jimirlash plus 2 marta issiqlik jimirlash plus issiqlik va jimirlash maksimal holatda. Agar chandiq hududida pirpirash yoki jivirlash, lovullash yoki kuchli qichishishni his etsangiz, bu juda yaxshi. Demak, bu borada haqiqatan ham o'zgarish yuz berib, chandiq yo'qolib boryapti. Chandiq bilan ishlash mashqining ikkinchi yarmi ham xuddi shu tarzda bajariladi. Issiqlik o'rniga sovuqlik bilan ishlaymiz. Bu sovuqlik formulasi quyidagicha ko'rinishga ega bo'ladi. Sovuqlik plus 2 marta sovuqlik plus 2 marta sovuqlik va jimirlash plus 2 marta sovuqlik va jimirlash plus sovuqlik va jivirlash maksimal holatda. Sezgilar qancha kuchli bo'lsa, shuncha yaxshi. Issiqlik sezgining eng kuchli timsoliy cho'qqisi. Jarayonning oxirgi bosqichida cho'g'dek kuchli issiqlikka o'tish, sovuqlik sezgisi terini chandiq o'rnini sezmaydigan darajada muzlatib tashlashi. Jimirlash sezgisi tananing shu qismida chidab bo'lmaydigan darajada qichishishni hosil bo'lishidir. Teridagi nuqsonlarni yo'qotish mashqi kuchli issiq va muzlatuvchi sovuqda ishlashga ruxsat beradigan uslubdagi yagona mashq. Qolgan barcha timsoliy mashqlarda albatta iliqlik va yoqimli sovuqlikni tasavvur qilish kerak. Bu yerda o'z tasavvuringizga to'liq erk berib, o'zingizni cheklamang. Sezgilarni qancha yaqinroq tasavvur qila olsangiz, shuncha yaxshi. Yodingizda saqlang. Alohida olingan chandiqlar yoki ajinlarni bartaraf etish ustida ishlar ekansiz, butun vujudingizga sog'ayish va yasharish dasturini ishga tushirib yuborasiz. Umumiy eslatmalar: maqsadga erishish uchun uni o'zingizga aniq tasavvur eta olishingiz kerak. Yoshlik va salomatlik timsoli o'zingiz uchun tasavvur qilayotgan o'sha maqsad, bularsiz barcha mashqlar va mashg'ulotlar o'z ahamiyatini yo'qotadi. Diqqat! Hurmatli obunachilar, hozirgi daqiqagacha o'zini davolash uslubining ko'plab elementlari, ayniqsa issiqlik, jimirlash, sovuqlik sezgilari bilan ishlash jarayoniga tegishli bo'lganlardan mustaqil ravishda foydalanib, o'zingizni ko'rish va eshitish qobiliyatingizni sozlashingiz yoki bir necha marta kontaktsiz ginekologik automassajni amalga oshirishingiz uchun yetarli miqdorda bayon etilgan. Bunday Bunday mashg'ulotlar uchun qo'llanma quyida keltirib o'tilgan. Ularni uslubdagi
amaliy mashqlar bilan qanday muvofiqlashtirish esa dars mashg'ulotlarining har bir dasturida ko'rsatib o'tilgan. Ushbu uslub asosidagi kelgusi mashg'ulotlar shunchaki konspekt tarzida aytib o'tiladi. Shu yo'sin Kaminaning Norbekov mashg'ulotlari kitobi bilan yaqindan tanish bo'lgan kitobxonlarning ham ortiqcha vaqtini olmaymiz. Tinglovchilarning ko'rish va eshitish qobiliyatini tiklashi, chandiqlarni yo'qotishlari bilan bog'liq o'tkazilgan tadqiqotlarning o'rtacha statistik ko'rsatkichi taxminan ikkinchi jadval ko'rinishga ega. Birinchi jadval chizasiz. Birinchi paragrafa, ikkinchi grafa, uchinchi grafa. Birinchi grafaga darslar deb yozasiz. Ikkinchi grafaga ko'rish eshitishning yaxshilanishi boshlang'ich holatiga nisbatan foiz hisobida, uchinchi chandiqning yo'qolishi boshlang'ich holatiga nisbatan foiz hisobida. Birinchi ustun, uchinchi 10-15%, sinov ishlar, ikkinchi, to'rtinchi 10-20%, yo'qolishning boshlanishi, beshinchi 20-30%, 10-15, 10-20 yo'qolishning foizi. 6-foiz 30-50, 20-40%. 6-chi 30-50, 20-40%. 7-chi 40-60%, 30-60%. 8-chi 50-60, 60-80-100%. 9-chi 60-80, 70-100%. 10-chi 50-70, 70-100. Faqat chiziqcha qilyapti. 6-chi saboq bo'g'imlar mashqi. Xayolan nafas olish asosan nosog'lom a'zo orqali hissiyotlarni mashq qildirish. Berilgan tana qismlari bo'ylab issiqlik va jimirlash va sovuqlik va jimirlash sezgilarini siljitish, oyoqlar, umurtqa pog'onasi va yelka qismi sezgilarini qo'l va oyoq bo'ylab siljitish. Umurtqa pog'onasi orqali timsoliy mashqlarning birinchi kompleksi nosog'lom a'zolarda sezgilarni yig'ish va sochib yuborish. Yurak va bosh miyadan tashqari 3 tekislikda artish va spiral mashqlarini bajarish, chandiqlar bilan ishlash, ko'rish va eshitish qobiliyatini yaxshilash, kontaktsiz ginekologik automassaj. Bugun odatda mashg'ulotdagi tinglovchilarda shiddat bilan sog'ayish jarayonining boshlanishi kuni bo'ladi. Diqqat! Aziz zamondoshlar, diqqat bilan eshiting. Buyraklarda va o't pufagida siydik bilan birga mayda toshlar 0,5%, 0,5 diametrli va qumlar ham chiqa boshlashi mumkin. Mayda toshchalar odatda vujudingizni bir oz og'ritishi mumkin. Og'riqsiz tark etadi. Yirik toshlar muammo tug'dirishi mumkin. Bunday muammo yuz bermasligi uchun uslub bilan shug'ullanar ekansiz, erib yo'qolayotgan toshlarning yo'qolib ketayotgan timsolini hosil qiling. Ayniqsa issiqlik sezgisi bilan ishlayotganingizda o'zingizga nisbatan diqqat e'tiborli bo'ling. Shuning bilan aziz zamondoshlarim, bugungi mavzuimiz o'z nihoyasiga yetdi. Sizlarga sog'lik, omonlik tilagan holda, agar qiyin bo'lmasa, quyidagi video efirlarimiz sizga yoqqan bo'lsa, bir dona like bosib kanalimga obuna bo'lib qo'yishingizni so'rayman. Agar qiyin bo'lmasa, sizlarga sog'lik, omonlik tilagan holda, xo'sh, xayr, ertaga ko'rishguncha sog' salomat bo'linglar aziz zamondoshlarim.